yaxshi yigit qachonki o'zbekistonda oylik maosh ko'tarilmas ekan qachonki o'zbekistonda ish o'rinlari yetarli bo'lmas ekan o'zbeklar azobda qolaveradilar to'ppa to'g'ri hozir mana qarang shu yigirma birinchi yilni to'qqiz oyida uch million odam moskvaga boribdi rossiyaga uch million to'qqiz oyda Zaten biz aytamiz yetti million tashqarida desak ko'p odam u bu deydi uch million bu rasmiy ma'lumot endi norasmiysini qo'yavering sharmandalik butun sharmandalik o'zbekistonni boshqarayotganlar uchun razolat bu daxshatda endi masalan mamlakatni xalqi butun boshqa yoqdan non qidirib yuribdi dunyoda sarson non qidirib yuribdi bular hammasi shom ichida sharaf ichida uhu -huh, yursalar oyoqlarini tagida poyandoz sharmandalik bu seni xalqing dunyoda sarson sargardon yurgan ekan g'irt sharmandalik qani dasturing bu xalqni qaytib olib kelib o'z yerida joylashtirib unga mehnatiga yarasha haq berish dasturi qani bu dollardan to'ymaydimi bular afg'onistonga nima mayli donlarni ishlatmaymiz deb qaror qilibdi ularni ham dollari balki chegara oshib bu yoqqa kelar bular qachon qorni to'yadi oltindan to'ymaydimi bular daxshat bu demak odamlikni yo'qotgan bularda insoniylikni yo'qotgan ular o'sha şey, mutatsiya bo'lib ketgan odam boygi virus mutatsiya bo'lib boshqa virusga aylanib ketadiku bular ham shu hali ko'rinishi qolganda odam qolgani ichida yuho faqat dollar oltin yeydigan yani yuho agar mana shu yuhoni cheklasa hammaga yetadi hammaga yetadi yetganda ham oshig'i bilan yetadi